Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. YouTube kanalimizga shunday o'ta obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, mana biz yangiliklar qo'yishdan to'xtamaymiz, bilasizlar. Bodo kompaniyasimiz, mana magazinlarimiz ochilgan. Xudo xohlasa, kelishlari mumkin bemalol. Jempe deysizlarmi, har turli narsalarimiz bor bemalol. Manzilni bilasizlar, Qo'qon shaharni ichida. Xudo xohlasa, yangiliklardan qo'yishdan to'xtamaymiz. Mana eng katta O'rta Osiyoda desak ham bo'laveradi. Xudo xohlasa, original narsalar bemalol ko'rishlari mumkin. Shuni o'tib obuna bo'lib qo'yaverasizlar kanalimizga. Ichkarida kabinka, pol kabina so'raganlarga ham bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Bag'i Toshkondan kelish, Dang'aradan kirib kelishi, bag'i shahar ichida Uradilni oldidan kirib kelishingizda, mana xudo xohlasa, Jempe, Bodo, har firmani nimasidan bor, bemalol telefon qilaverasizlar. Moshinachalarimiz shahar ichida доставка lari bilan qilib beramiz bemalol. To'liq zaryadda 150 kilometr bemalol yuradi. Moshinachamiz juda ham arzon narxda qilib qo'yganmiz.